Uni bu yil xohlagan narsamni olib berasiz. E, qurumsoq adang 100 ming so'm bergan. Qayishda 2 kilo go'sht olishimiz kerak. Tug'ildim, bozorda bo'g'ildim. Размер ing nechi? 37. 44 ni bering. Nih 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 nihoyatda katta-ku bu. Buni ichiga men bilan akam sig'amiz-ku. Bu akangga. Sen akangdan qolganini kiyasan. O'tar ketar bu qora kunlar. Ona chanqadim. Uyda ichasan. Xo'p, okey, real kundaligi yo'qmi? Bar, saniki bor. Amali beravering, tanaffusda. Tualetga ishlatamiz. Zo'r ekan, a? Bunisi nechi pul? 500 ming. Yoqdimi? Olib beraymi? Boshqa do'konlarni ham ko'raylik. Olib bermayman. Buningga nima sig'adi? Velosiped носки. Nima? Odam anatomiya sig'adi, 37-betmidi? Oxirgi pulimiz yo'l kiramizga qolgan. Ona, sharmanda qilmang. Yo'q, kenay to'g'ri kelmaydi. Yolg'iz ona bo'lib shu bolamni katta qilaman. Dadam tiriklar-ku. Yetim bolamga rahmingiz kelsin. Ey bo'ldi. Tiriklar dadamni go'rga tiqdingiz. Oling mana bu meding qo'qon ko'ynagingizni. Турецкий bu. Sifati bu.